bismillahi vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Qiyomatdan oldin bir shamol bo'lib turib, ya'ni bir tutun deyilgan duxon. Tutun kelib turib, mu'min qalbida zarracha bo'lsa ham iymoni bor bo'lgan odamlarni o'ldirib ketadi. Bu sahih hadisda kelgan. Sahih xabar bu. O'shanda mu'minlar hammasi o'lgandan keyin butun yomon odamlar qoladi. Shirorul xalq deb o'sha xalqni yomoni qoladi. Ana o'shalarni ustiga qiyomat bo'ladi keyin. Odamlar shu darajada bo'lib ketadiki, umuman munkarni qaytaradigan odam qolmaydi. Hattoki o'sha odamlar ko'chalarda xuddiki eshaklar bir-birini ustiga irg'iganday, erkaklar ayollar bilan zino qilib ko'chalarda zino qiladi, qo'y deydigan odam bo'lmaydi hech kim. Hamma tomosha qilib o'tib ketaveradi, bir-birini qaytaradigan odam qolmaydi. Mana shunday yomon odamlarni ustiga qiyomat bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi ikkita toifa bor yomon odamlar, o'shalardan biri mana shularni aytganlar. Shirorul xalq, o'shalarni ustiga qiyomat bo'ladi deganlar. Undan oldin mu'minlarni, bundan oldinroq agar ozroq tafsilotini aytsak, Iso alayhissalom tushganlardan keyin Dajjolni o'ldiradilar. Dajjolni o'ldiradilar. Keyin Dajjol o'lgandan keyin butun hamma joy musulmon bo'lib ketadi. Yer yuzida kofir qolmaydi, bitta ham. Hatto yahudiy, nasoralar ham qolmaydi. Yo musulmon bo'ladi, yo o'ldiriladi, qatl qilinadi. Jizya yo'q bo'ladi. Ular jizya to'lab, masalan, hozir islom hukmi bo'lsa, agarda yahudiy, nasoralar, boshqa millatdagi odamlar pul to'lab yashaydi, jizya to'lab. Lekin Iso alayhissalomdan keyin jizya yo'q. Bu o'shangacha, Iso alayhissalom tushguncha bu islom shariatini ko'rsatmasdi. O'sha paytda jizya yo'q bo'ladi. Jizya yo'q bo'lgandan keyin butun dunyo musulmon bo'lib ketadi. Hamma musulmon, bitta ham kofir qolmaydi. Hamma kofirni o'ldiradi. Illo musulmon bo'lib qoladi hamma. 40 yil yashaydi, 40 kunda o'tib ketadi deyilgan. Juda ham yer o'zini barakalarini ko'rsatadi o'shanda. Bir sog'ilingan qo'ydi nimasiga sutiga bir nima uy odam to'yadi. Bitta molnikiga bitta qavm qarindoshlar bilan to'ysa, bitta tuyanikiga katta mahalla to'yadi. Ya'ni juda katta bir baraka bo'lib ketadi. Bitta anorni nimasiga bir uy ahli to'yadi. Anorni bir dona nimasiga, mevasiga. O'shani po'stlog'ini qo'yib-qo'yib soyalanib o'tirishadi degan. Demak, anor juda katta bo'ladi. Alloh taolo shunchalik barakasini beradi. Yer o'zini barakasini chiqaradi. Ana o'shandan keyin Iso alayhissalom dunyodan o'tadilar, musulmonlar janozalarini o'qib u kishini ko'madilar va ba'zi rivoyatlarda Sharh us-Sunnada Shayx Barbahoriy rahimahulloh va Iso alayhissalom o'ladilar, o'lishdan oldin u kishi uylanadilar deb ham kelgan. Uylanadilar Iso alayhissalom deb ham kelgan, lekin uylanishligi sahih hadisda biz o'sha Alloh alam shu aqida o'qiganimizda bir ko'rmaganmiz, shayximiz ham aytgandiki, bunda sahih hadis kelmagan deb. Iso alayhissalomning uylanishliklari haqida. Keyin u kishi o'ladilar, janozalarini musulmonlar o'qib ko'madi. Iso alayhissalom undan keyin yana qancha hayot bo'ladi, Alloh biladi. Buzilish boshlanadi yana. O'shandan keyin buzilib, odamlarda umuman namoz, roza, hech narsa qolmaydi. Va keyin Alloh tarafidan bir amr bo'lib turib, Qur'on ko'tariladi. Qur'on ko'tarilganda hech kimda Qur'on qolmaydi. Yer yuzida Qur'on yozilgan varaqlar ham qolmaydi. Qalblardan ham Qur'on olib qo'yiladi. Haligi odamlar aytar ekan bir-biriga, o'qiydi-ku nimadir desa, men ham shuni eslolmayapman, nimani o'qirdik deydi, hech kimni esiga kelmaydi. Alloh olib qo'yadi o'shani. O'zining kalomini Alloh taolo ko'tarib olar ekan. Ana shu paytda faqat la ilaha illalloh deydigan odamlar qoladi. La ilaha illalloh o'sha foyda beradimi deb Rasulullohdan so'ralganda, o'sha foyda beradi degan. Ya'ni na namoz bor, na roza bor, na Qur'on bor, na haj bor, Ka'ba buzib yuboriladi. Ka'bani bir habashiy kishi borib turib, Ka'bani buzadi. Bu Ka'ba buzildi degani musulmonlar o'ldi deganda bu. Yo'q, musulmon yer yuzida degan, uni himoya qiladi degan degani. Mana shunday holatga borgandan keyin, Qur'on ham ko'tarilgandan keyin, o'sha qalbida zarracha bo'lsa ham iymoni bor bo'lgan odamlarni bir tutun yuborilib, Alloh taolo hammasini o'ldiradi degan. Musulmon qalbida zarra bo'lsa ham iymoni bor odam o'ladi, o'shandan keyin yana qancha hayot bo'ladi, Alloh biladi. Undan keyin shu nima ya'ni shirorul xalq degan yomon xalq, eng yomon odamlar o'shlarning ustiga qiyomat qoyim bo'ladi degan. Allohu a'lam.